Ha, O'rinboy aka. Kech bo'lganda bezovta qildim sizni, shepim. Gapiring. Ishxonada yana haligi favqulodda vaziyat shepim. Ha, tinchlik nima bo'lyapti? Haligi zamiz bor-u zamiz. Ha. O'sha hamma yog'i mana zamini chiqazyapti-da yana. 28 ta kechki avtobusni hozir mana mashinaga olib chiqib ketyapti. Videolarga olib qo'ydim shepim, videolarga olib qo'ydim. O'g'irlik mana yana. Men halol odamman, shep. Yo'q. Kech bo'lsa ham Ertaga soat 8 da hammani yig'ing maylis. Xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Xo'p. Ha. Yaxshi dam oling. Kechasi ham. Xo'sh, o'rtoqlar. O'tgan sizlarni yig'ishimdan maqsad korxonamizda har xil voqealar yuz berayotgan ekan. O'g'irlik, talon-torojlik ko'payib ketyapti. To'g'rimi, O'rinboy aka? To'ppa-to'g'ri. Qachongacha bunaqa hodisa ro'y beradi? Qanaqadir qalloblik ishlarimi? Qalloblik emas, talon-torojlik bo'lyapti. Talon-torojlik. To'g'ri, O'rinboy aka. Bunaqada biza qachon ko'taramiz, korxonaga putur yetishi mumkin-ku. To'ppa-to'g'ri. Kecha 12:08 da 12:18 da. Men jurnalga fiksatsiya qilaman-da, shep. 12:18 da favqulodda holat yuz bergan. To'ppa-to'g'ri. Xullas, bizaga halol, pok odamlar kerak. To'ppa-to'g'ri. Qachongacha bunaqa hodisa ro'y beradi? To'ppa-to'g'ri. Shu munosabati bilan Bolta Teshayevich, O'rinboy aka turing. O'rinboy aka arizalarni topshiradilar, siz bugundan ishdan bo'shadingiz. Arizasini ol, O'rinboy aka ishdan bo'shadi. Chiqing O'rinboy aka xonadan. Shepim? O'rinboy aka chiqing xonadan bo'ldi. Chiqganiga chiqadi-da. Shepim? Bo'shsiz O'rinboy aka bo'ldi. Boshliq? Boshliq. Chiqing. Onagina. Baliq boshidan sas yetganda. Ha, Sojjon. Ha, g'ishi Artur. Gazablokka ham ortib onasini yaz. Ortib ketamiz.